bismillahir rohmaonir rohiym g'ulom izdan hidoyat darsidan o'tgan darsda to'xtagan mavzuyimiz g'ulomni qo'lida ollohni izni bilan podshohni yonidagi vaziri ko'rlikdan shifo topganligi va iymon keltirganligi haqida o'qidik va bundagi foydalarni gapirdik yani da'vat odamlarga manfaat bilan bo'lishlik kerakligi muallif aytadilar عندما قال الغلام إني أو أنا لا أشفي أحدا ولكن الله هو الذي يشفي غلام حالك جاليسك عدتك من براوك شفا بير ميمان الله اوزي شفا برادة إنما أكد بذلك عقيدته من خلال المنفعة التي قدمها للجليس أنا غلام وزرگه تقدم قلين. yaxshilik orasidan aqidasini ta'kidlab oldi yani olloh beradi olloh man qiladi degan narsani uqtirib oldi ya'ni da'vatda qalblarni ulfatlashtirish asosi mana shu asos ustiga qoyim bo'ladi ya'ni muallafatul qulub degan bob bor shariatda hatto alloh taolo zakotlardan o'shalarga berishlikni buyurdi kofirlarni qalbini islomga jalb qilish uchun kofir bo'lsa ham unga zakot berishlikni buyurdi mana buni aqidasini ta'kidlab oldi vazirga taqdim qilgan manfaat orasidan kishilarga taqdim qilinayotgan manfaat odamlarga berilayotgan aqida evaziga bo'lishligi kerak deyaptimana shu bog'liqlik bo'lsa aqidani qiymatini beradi odamlarni nafsida ibtidoan aqida shunda o'rnashadi aytyaptiki odamlarga shunchaki manfaat berishlik bilan aqidaga man, bog'lab manfaat berishlik o'rtasida farq bor yuqoridagi qoida yana odamlarga manfaat berish islomni asoslaridan lekin bu far xolos islomdagi bir bo'lim bu bu bo'lim odamlarga aslga aylanib qolmasligi kerak yoki aslni unutishlikka sababchi bo'lib qolmasligi kerakh rasululloh sollallohu alayhialamraslulloh sallallohu alayhi vasallamni hayotlaridagi bir voqea mana shu farqni bizga bayon qilib beradi ya'ni shunchaki yaxshilik berish boshqa aqidani o'ylab odamlarga yaxshilik qilish bu boshqa narsa ekanligini mana rasulullohni siyratidan tushunamiz deyapti rasulullohni oldiga bir odam keldi mol talab qilib shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam haligi odamga aytganlar mana shu vodiyni orasida nima bo'lsa hammasini olib ket deganlar bu vodiyni orasida bir vodiy qo'y ichki bo'lgan rasululloh haligi odamga qarab turib hammasini ol ket shun deganlarhaligi odam shunda rasululloh ga aytgan meni ustimdan kulyapsizmi degan tasavvur qila olmaganda shuncha bir vodiy qo'y ichki tuyani bitta meni o'zimga berib yuboradi deb tasavvur qilolmagan haligi odam rasulullohlom aytdilarki yo'q dedilar suham kulganim yo'q ol dedilar haligi odam oldi shuncha tuyani hammasini hammasinituyalar bo'lgan oldidagi hamma tuyani olib ketdi hech vaho tashlab ketmadi aslida mana shundan o'zi rasululloh alayhi vassallam bilganlarda bu odam shunaqangi ko'rinishidan ya'ni mol dunyoga qiziquvchi ochko'zroq odam bo'lmasam qarang inzob qilsa bo'ladiku shunchani ol desa bitta menmanmi nima odam shuncha odam o'tiribdimi u yerda ularni hammasi o'zi nima qiladi deb o'ylab ham ko'rmaganda bu odamni qarang o'zi shuning uchun rasululloh sall layhi vasallm bilganlarki bu odam molga qiziqishi bor ana shu uchun rasululloh unga hammasini ol deganlar olib ketdi haqiqatdan hammasini bironta qo'ymadi hech vaqta tark qilmadi hech kim uni man ham qilmadi ya'ni rasululloh aytganliklari uchun hech kim uni to'sqinlik qilmadi hamma mol qo'yni olib ketdi haligi odam lekin qabilasiga yaqinlashgandan keyin borib aytganki ey qavm islomga kiringlar nima uchun islomga kiringlar qarang haligi islomini da'vatini ham qarang bu odamni chunki men sizlarga shunday odam oldidan kelyapmanki faqirlikdan qo'rqmaydigan odam oldidan kelyapman ana shu uchun islomga kiringlar aql doirasi borgan joyi shu bo'lgan bu odamni ha desa u hech faqir bo'lmaysizlar kam bo'lmaysizlar islomga kiringlar kam bo'lmaysizlar deyapti aslida islomga kam bo'lmaslik uchun kirilmaydiyu yoki faqir bo'lmaslik uchun lekin endi uni tushunchasi shunaqa boshqa nima qilamiz va o'z navbatida bu odamni demak qavmida o'rni bo'lgan rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni bilganlar shu uchun ham berib yuborganlar hozir shuncha tuya bilan bitta qavm musulmon bo'lsa nimasi yomon buni gohida chunki bu odamlar islomni yani bu tuyalarsiz yoki mana jonlarsiz hattoki islomga erishib bo'lmaydida jonlarni qurbon qilishga majbur bo'linadi jihod bo'lsa bir qavmga islomni olib kirishlik uchun u tuya qani u jonlar ketishi kerak eng sara sara kerak bo'lsa sahobalar ketishi kerak ularga islomni olib kirish uchun a endi bir tuya bilan islom kirib qolsa nimasi yomon buni ma yerdagilar nima qiladi desa o'lmaydi man yerdagilar olloh bergan yana beradi manashuni asululoh salllohu alayhivasallam sahobalardan tushunishni istaganlar haligi hunayn 'azotida ham hunayn g'azotidan keyin endi islomga kirgan kechagina kofir bo'lib yurgan kazo kazolarga har biriga yuztadan tuya berib yuborganlar yuztadan millioner bo'lib ketadi bitta odamga yuzta tuya berilsa hozirgi zamonda ham o'shanda ham bitta diya puli bo'lgan bu bitta odamni puli bu ya'ni ansorlarga hech vaqo bermaganlar kimlardir gapirib qo'ygan ha rasululloh qavmga tortib ketdilar bizni qilichimizdan qon topib yuribdi ana shu yerga yani islomni olib kirdik biz mana ularga beryapti rasulullohalayhi vassalam qavmiga tortib ketdilar deganlr saad kelib rasululloh sal alayhi vasallamga aytgan ya rasululloh ansorlar shunaqa deyapti degan rasulullohsahatga qarab senchi deganlar aytganki ha men ham o'shalarni bittasimanda rasululloh degan ochig'ini aytgan ya'ni men ham tushunayapman nimaga bunday qilayotganlingizni degan rasululloh hammasini yig'ib bularni degnlar hammasi yig'ilgandan keyin aytganlarki ha sizlar xohlamaysizlarmi odamlar shu tuyani olsa qo'yni olsa echkini olib ketsa aslilar rasululloh alayhi vasallamni olib kelsanglar manzillaringga to'g'ri aytsanglar bo'lardi hech vaqeiz yo'qligingizda bizni oldimizga kelgan edingiz biz sizga boshpana berdik desanglar bo'lardi lekin ansorlar bir vodiyda yursa odamlar bir vodiyda yursa men o'sha ansorlar bo'lgan vodiyda yurishni istayman deganlar ansorlar yig'lagan alloh va rasuluhu aman ya'ni bizemas minnat qiladigan olloh rasuli bizga minnat qilsin deb ansorlar tavba qilib yig'lashgan rasululloh muallifatul qulubni istaganlar xolos yani bu siyosat demak bor mana qadimda hatto oyatlar bor bu narsada aytdikku zakot shunga berildi hattoki mana alloh taolo kishilarni mana islomga kirishga targ'ib qilib o'zi shu uslubda kelgan oyatlar keltirgan <laughs> agar bu qishloq shaharlar ahli iymon keltirib taqvo qilsa edi osmon yerdan barokatlarni ochib yuborardik ularga degan aslida mu'min baraka uchun stolga kirmaydi lekin Alloh shuni roya qilyapti mana endi haligi islomga targ'ib qilinayotgan odamlar haqida bu xuddi shuningdek yana boshqa bir oyatda kelgan annahum at-tawrata wal injil ma unzila ilayhim min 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 robbihim la akalu fawqihim tahti arjulihim. agar odamlar tavrotni injilni va robbilaridan nozil bo'lgan narsa ya'ni qur'on sunnatni qoyim qilishganda edi osmonu yerdan ollohni ne'matlarini yeyishardi degan aslida yeyish uchun qoyim qilinmaydi qur'on sunnat lekin o'sha targ'ib uslublaridan bir uslub bu mana bu yerda kishini xayolida bir taoruz kelishi mumkin bu oyatlarda mana alloh taolo yeb ichish bilan nozu ne'matingni mulkul qilaman deb islomga odamlarni mana targ'ib qilyapti islom kirsang ana hamma ishing yurishib ketadi go'yoki yeb ichishlaring rivojlanib ketadi deyapti mana endi boshqa oyatlarda kelganki masalan olloh taolo aytadi baqara surasidagi oyatda oyatdabiz sizlarni imtihon qilamiz ochlik bilan xavf bilan meva chevalarni noqis bo'lishligi bilan va nafslarni noxis bo'lishligi bilan endi nima degani bu bir mana yerda aytayaptiki iymon keltirsang masalan biz darslarda ham avvallarda o'tdik hosaa mana shu g'ulom darsida avvalgi darslarni eshitganda mana bugungi bu gaplarga zidga o'xshab ko'rinishi mumkinda kishini xayolida avvalda aytdikki iymon yo'lia turgan turmush balo yo'li dedik endi mana u odamlarni hozir iymonga olib kirishda bo'lsa iymon keltirsang yaxshi yashaysan deb iymonga olib kirilyapti bu qanaqa gap bu hech kimni aldash emas bu islomga olib kirishlik uchun islomga kiradi islomga kirishlikda ta alloh taolo haqiqatdan qilgan va'dasini beradi islomga kirishlikda odatda ya'ni ish işte, yurishib ketadi boshqa bo'ladi lekin iymonga kirgandan keyin endi bu iymon ichiga hamma qarang qasang'ilar kirib olishligi to'g'ri ki. emasku odamlar keyin u kirib olaveradi u iymonni istagani ham istamagani ham ha desa u boyib ketar ekan odam yani bu dinga kirsa ana shu uchun keyin olloh bu dinni tozalashga majbur bo'ladi majbur bo'ladi deganimizda maqsadi tozalashligi kerak bo'ladi kim oxiratni istaydi kim dunyoni istaydi shu uchun keyin imtihon keladi asli iymon yo'li barokat yo'li lekin o'sha mo'minlarni tozalash uchun iloji yo' imtihon keladi demak bunda hozir hech kimni aldab olib kirilmaydi islom yo'li haqiqatda shunaqangi barakat yo'li deyiladi ho'p mana bu yerda rasululloh sallallohu alayhi vasallam odamlarni mana shu bilan hozir islomga jalb qildilar shu uchun ham rasulullo slallohu alayhi vasallam qiyomatdan avval mahdiyni sifatlaganda uni shuncha sifati bo'lib bitta sifatini asosan urg'u berganlar mahdiy sifatlaridan biri molni sochib sochib beradi sanab sanab emas deganlar hovuchlab hovuchlab beradi endi kishini solihligini sifatlash uchun masalan qancha sifat bor <laughs> to'g'rimi kechalar bilan namoz o'qiydi desa bo'ladi qanday bir masalan haqiqatparvar desa bo'ladi yoki odamlarga boshqa jihatlardan manfaat borligini aytsa bo'ladi yo'q shariatni qoyim qilishligini shuncha sifat qolib turib rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shu sifatga urg'u berganlar nimaga molni sochib beradi sanab bermaydi degan chunki odamlar ana shu bilan qiziqadida odamga beruvchiligi bilan rasululloh sallollohu alayhi vasallam mahdiyni mana shu sifat bilan sifatlaganda unga tamhid ya'ni mahdiyga bir tamkin tayyorlaganlarki odamlar o'sha uchun unga keyin ergashadi u haligi alomat paydo bo'lgan paytda unga qarshi chiqqanlarga yer yutgan paytda odamlar o'zi istab istamay hammasi mana shu sifatlarni o'ylab ergashib ketadi unga bu unga bir tayyorlov bo'ladi ya'ni ho'p ha, mavzuga qaytamiz faqat qasada rasul sollallohu alayhi vasallam hamma molni shunga berib yuborishlikni rasululloh qasd qildilar haligi odam mana bu odam shu rasulullohni bu ishida fikr qildida tushundiki rasululloh sallallohu alayhi vasallam faqrlikdan qo'rqmaydi rasululloh sollallohu alayhi vassallam faqrlikdan qo'rqmaydi ana bu fahm unga eng birinchi undov bo'ldiki islomga kirishligiga va qavmini ham borib islomga chaqirishligiga u eng katta bir turtki bo'ldi deyapti demak bu odamni tushunchasida va uning qavmini tushunchasida eng katta muammo nima edi faqirlik edi rasululloh sallallohu alayhi vassallam mana bu xislatlari bilan o'sha muammoni ularni xayolidan daf qila oldilar keyin ularga islomga eshik ochildi mana demak biz ham xuddi shuning uchun bugungi kunda xalqni oldida islomni ular qabul qilishlik uchun eng katta to'siq bo'lib turgan xayollaridagi bir fikr nima ana shuni yechib bera olish kerak ana shuni islomga odamlarni qabul qilishligiga eshik ochiladi endi kimdir o'ylamasin nima bugungi kunda odamlar kofirmi deb to'g'ri odamlar musulmon bugungi kunda lekin islomni haqiqatini qabul qilmayaptiku mana shuni aytyapmiz ya'ni islomga to'liq kirmayapti nima ularni shu man qilyapti islomga to'liq kirishligidan o'sha muammoni topish kerak va o'shani yechib berish kerak ko'rsatib keyin odamlar kiradi islomga to'liq suratda bugungi kunda sanang masalan shuning uchun aytyapmiz bugungi kunda agar mana shu tog'ut tuzumlarni qulatilmasdan turib qanchalik chaqirmang odamlarni islomga odamlar <laughs> bilib tursa ham baribir <laughs> kirmaydi nimaga chunki ularda o'sha xavf turibdi tog'ut tuzumlardan xavf xuddiki mana bu odamlarni nazdida hozir <laughs> eng katta xavf ularda faqirlik eda an odamda ham uni qavmida ham hozir ishlash kerak seni yo'lingga ergashsak biz musulmon bo'lsak faqir bo'lib qolamiz degan xavf bor edi alayhi vasallam mana shuni bartaraf qila oldilar yuzta tuyanimi ikki yuza tuyanimi bir vodiy tuyani o'shanga berib yuborish bilan mana buguni kun e ham xuddi shunday odamlarga eng katta xavf bo'lib turgan narsalarni yechib bersangizgina islomga kirishligiga eshigi ochiladi bo'lmasam aylanaverasiz aylanaverasiz atrofida odamlar sizni haqligingizni bilsa ham hamma dam ichiga tushib o'tiraveradi hech kim hech narsa deyolmaydi haqligingizni bilsa ham shu uchun ham mana bu yerda haligi g'ulom

johiliy aqida bu o'shani muolaja qilishni istadilar moddiy manfaat suratida bu aqidaki faqirlikdan qo'rqish aqidasi mushkilasi o'shani rasululloh sallallohu alayhi vasallam muolaja qilishni istadilar yuzta tuya bilan bitta buni ishi haqiqatda shu uchun ham uslub ta'sir qildi ta'siri nihoyatda kuchli ta'sir bo'ldi haligi kishining nafsiga ham ta'sir bo'ldi bu u ham undan boshqalar ham xuddi shu muammodan ozod chekib yurishgandi ya'ni islomga kirsak qanday yashaymiz nima qilamiz ana shu narsa ularni hayolidagi eng katta muammo edi al vahaligi g'ulom ham vazirga agar sen ollohga iymon keltirsang ollohga duo qilaman olloh senga shifo beradi deganda vazirning hojatidan foydalandi shifo topishga bo'lgan hojatidan unga iymonni taklif qilishlikda foydalandi uni ollohga davo qilish duol allohga duo qilib shifo toptirishdan avval unga ya'ni iymonni kirgizishlikka foydalandi fi qulub foydalandiodamlarni qalbini ulfatlantirishligdagi mana bu bir asosdir deyapti inson qancha muhtoj bo'lsa zarurat holatida bo'lsa shunchalik bu odam ollohga yaqin bo'ladi ollohdan behojat bo'lmaydi deyapti shuning uchun ham qamoqda iymon keltirib chiqadiganlar ofiyatdagi iymon keltiradiganlardan ko'proq bo'ladi va kerak bo'lsa ulardan kuchliroq iymon keltirib chiqadi buni ollohni bir sunnatlaridanki shuning uchun ham qamoqqa olib kirib tashlaydi mo'minlarni da'vatchilarni haligilar atrofidagilarni da'vat qilib atrofidagilarga iymondan ta'sir qilib iymon bilan ya'ni ularni ta'sir qilib iymonga kirgizishligiga sabab bo'ladi endi endi bu narsani tushunib yetganliklari sababdan keyin bular endi ajratishga o'tishgan mana ya'ni diniy bir sohada tushganlar bilan jinoyatchilarni ajratishga o'tishgan toki unga ta'sir qilmasin deb endi bu bu ham baribir e, iymon keltirganlarga yaxshilik chunki iymon keltirganlar o'zaro o'zlari bir to'p bo'lib o'zaro iymonlashishadi ko'ryapsizmi ikkala holatda ham yutqizish yo'q bizda johillarni ichiga tashlab qo'ysa ham yutqizish yo'q johillarga ta'sir qiladi iymon keltirganlarni ichiga tashlab qo'ysa ham yutqazish yo'q o'zaro birov birov bilan iymonlashib iymonni kuchaytiradi sobit bo'ladi yo'lida ya'ni yolg'iz tashlab qo'ysa ham zarari yo'q unga xilvat bu ya'ni iymon yo'lida hech qachon yutqazilmaydi yusuf alayhissalom ham xuddi shu uslubda yurdilar o'zlarining da'vatlarida ikki sherigi u kishiga tushini ta'bir qilish uchun qamoqda muhtoj bo'ldi u kishiga birinchi da'vatni ko'ndalang qildi yusuf alayhissalom ularni hojatiga javob qilishdan avval qola yusuf alayhissalom aytdilarkisizlarga rizqlantiriladigan qanday taom keltirilsin taom kelishidan avval sizlarga uni men tavilini aytib bera olaman dedilar ya'ni bu oyatni ma'nosi shundayki bir tafsiri tushlaringda qanday taom sizlarga rizqlantirilgan bo'lsanglar shu o'ngida hali kelmasdan turib men sizlarga aytib bera olaman bu ishemas bu ya'ni qiyin ish emas ya'ni qanday taom yemaysizlar hozir xususan ularni shu taom haqida edida de, biri aytdiku men boshimda non ko'tarib yuribman ekan biri aytdi men podshohni may quyib sug'oryapman ekan dedi ikkalasini ham shu taom haqida edi yusuf alayhissalom shuning uchun aytyaptilarki qanaqangi taom bo'lmaydimi taomni xili o'sha taoming tushingda ko'rganingda o'ngingda o'shani yeyishligingdan avval men senga hozir aytib bera olaman shuni tabir nimaligini bu gapni aytishdan maqsadlari da'vatdan oldin ham bir muqaddima qilyaptilarki da'vatda haligi boshlab ketsangiz kishida gohida hayol tug'ilishi mumkinda bu tushumni ta'birini bilmadi gapni aylantiryapti gohida shundayku masalan bir kishilarga savol bersangiz savolni javobini bilmagandan gapni aylantirishni işte boshlaydi bilmadim deyaolmaydida gapni aylantirishni işte boshlaydi ya'ni yusuf alayhissalom hozir mana shunaqa fikr kelmasin ularni xayoliga deb bir muqaddima qilib qo'yaptilar tushinni tabiri u o'yinchoq ish ya'ni hech narsa emas bu shundoq hoziroq aytib bera olaman lekin boshqa bir, bir narsani aytmoqchiman deb muqaddima qilib boshlayaptilar yani hop buni robbim menga ta'lim bergan narsalardan bu tushni tabiri men ollohga ki iymon keltirmaydigan bir qavm millatini tark qildim dedilar oxiratga kofir bo'lganlarni men tark qildimibroh men ota bobolarim ibrohim ishoq yaqub millatiga ergashdimbizga ollohga biron narsani sherik qilishligimiz mumkin emas dedilar Zalika min alayna bu bizga ham odamlarga ham Allohning fazlidir. ollohning fazlidirodamlarni ko'pchiligi shukur qilmaydilar tavhid bo'lmaydi nima edi mana bu da'vat qarang mana tavhid da'vat bo'lmaydi nima edi hozir hammasi boshidan Ey qamoqdagi oshnalarim shuncha har xil roblar bo'lishligi yaxshimi tarqoq yoki yolg'iz qahhor zot rob bo'lishligi yaxshimi sizlar ollohni qo'yib o'zlaring nomlagan ismdan boshqa narsaga sig'inmayapsizlar bu yerdagi da'vatdagi avlaviyatni o'tgan darsda fiavv darsida tushuntirdik ya'ni quruq ismga antum va sig'inyapsizlarabaukum sizlar va o'zlaring ota bobolaring nomlab olgan ismlarolloh unga biror hujjat tushirmagan hukm qilish faqat olloh uchundir amaro alla tabudu illa olloh o'zigagina ibodat qilishlikni buyurgan mana shu to'g'ri dindir odamlarni ko'pchiligi bilmaydilar dedi demak ikki xil toifa odam bor qarang yuqorida odamlarni ko'pchiligi shukur qilmaydilar dedilar bu yerda bo'lsa odamlarni ko'pchiligi bilmaydilar dedilar demak odamlar haq yo'liga yurmayotganligi ana shu ikki narsadan chiqmaydi yo bilmayapti haqni yoki bilsa ham noshukur noshukur degani ya'ni haqni bilsa ham indamay o'tiraveradi bilib turadi o'zi ichida shuni shukronasini qilib amal qilmaydi uni sabablari ko'p qo'rqqandan dunyoni istagandan va hokazo demak ikki narsadan chiqmaydi mana yo bilmaydi yoki shukur da'vatni qildilarda keyin ularga manfaatni beryaptilar mana aqida evaziga manfaat beryaptilar tushdi ta'bir qildi ya ey qamoqdagi oshnalarim ammo birlaring robbisiga xamir sug'oradi hali dedi ya'ni hojasini hali sug'oradi podshohni borib sug'oradi ya'ni chiqib ketadi ammo ikkinchilari bo'lsa u xochga osiladida qush uning boshidan yeydi عليك الأمر الذي فيه <applause> تستفتي يعني أن تكلم يوسف مع صاحبه عن دعوته في لحظة <applause> الاحتياج <applause> الكامل لسماعه وهذه هي لحظة التأثير التي صنعها الغلام مع الجليس أنا شو يوسف عليه السلام إكى صاحب da'vat haqida gapirib oldilar ular komil muhtoj bo'lgan lahzada shu da'vatni eshitishlikka mana shu ta'sir o'rnidir ya'ni hozir shuni tabir qilib beradi deb diqqat bilan quloq solib turibdida u diqqat bilan shu uchun ham o'sha ta'sir o'rnidan foydalandi deyapti bu ta'sir o'rnidir g'ulom ham xuddi shunday haligi jalis bilan vazir bilan xuddi shu ta'sir o'rnidan foydalandi ya'ni ko'zi ko'r odam oldizga kelib hozir menga shifo beradi deb turgan payt eng ta'sirli o'rni bu o'shandan yani, foydalandi bugungi kunda ham aytyapmizu mana odamlar savol berib chiqadi hammani o'zicha bir, bir muammosi bor endi u muammosi sizni nadizda ehtimol muammo ko'rilmas lekin u bechorani nazdida muammo u uni inobatga olish kerak aytdiku masalan haligi o'n yetti yosh o'n sakkiz yosh yigitlar chiqadi ha deydi shu yaxshi ko'rganim menga tegmayapti deydi de. yoki ota onam majburlayapti boshqaga uylanasan deyapti deydi muammomi aslida qarasangiz bu muammo emas aslida lekin endi o'shani muammochasida bu o'zicha uz, uni hayotida o'shandan foydalansangiz o'shanga shu paytda shariat yo'lini ko'rsatib bersangiz da'vat qilib uni o'sha muammosini oyatlardan hadislardan keltirib muammo deb bunday haligi inobatga olib dardini eshitib muammosini yechib bersangiz bunga ta'sir qiladi o'tirib bir soat leksiya o'qisangiz mana bu yerda dars aytsangiz ta'sir qilmasligi mumkin lekin o'sha muammosi tomondan kelsangiz ta'sir qiladi unga o'zi ana bola tarbiyasida ham xuddi yani shundayda masalan bolani yoshligidan o'zicha muammochalari bo'ladi eng yomon narsa kishini ana shu yoshligidagi muammochalarini nazarga ilmaslik uni haligi tepkilab tashlashlik bu odamni ruhiyatini sindirib yuboradi xato bu aytdikku masalan yosh bolaga eng katta muammosi nima u haligi onasidan sutdan ajralayotganda eng katta muammosi shu onasini ko'kragidan ajralganligi u eng katta hayot muammosi uni o'sha o'sha paytda unga muammo u aslida muammo ko'rmasa yoki haligi uni og'zidagi so'rg'ichi o'shani olib qo'ysangiz dodlaydi eng katta muammo unga o'sha o'shani inobatga olish kerak o'sha bilan ya'ni hivor qilish kerak ya'ni bunday gaplashib tushuntirib unga muammoni yechishga harakat qilish kerak odamlar yoki boshqa hayotda ey xotinlik muammosidan chiqadi kimdir ota bilan bola o'rtasidagi muammodan chiqadi hamma hamma muammolar bu o'sha ta'sir o'rni bo'ladi odamlardagi ana shundan foydalanib qolish kerak bizda aytyapmizu davatga eshiklar ko'p alloh taolo bu da'vatga eshiklarni ya'ni musul ahli sunnani foydasiga haq ahlini foydasiga kerak bo'lsa kofirlarni o'zini qo'lidan ham ochib qo'ygan faqat bizda haligi holatimiz shunga o'xshaydiki bu imkoniyatlardan foydalanmasligimiz aytyapmizku bir joyda haligi katta bir yerni tagidan neftmi shunga o'xshagan narsa otilib chiqsa texnologiyasi qo'lidagi ishbilarmon odamlar yo'qligi sababdan udda qilolmay qoladiyu ba'zi davlatlar katta boylik otilib chiqadi tagidan yerni tagidan lekin o'sha udda qilolmay qoladi imkoniyatlari o'rganmagan shu vaqtgacha yurgan tushunmagan udda qilolmay qoladi ana shu payt hammasi zoyi qiladi keyin oxiri kelib boshqa bir kofir davlat egallab oladi o'sha yerda o'zini bazasini qurib oladi bizni ham holatimiz xuddi shunga o'xshaydi hozir imkoniyat yo'q emas imkoniyatlar to'lib toshib yotibdi har xil faqat biz shuni olmayapmiz ya'ni yetarli ma'noda kadrlar yo'q odamlardan shuni dardini eshitib savoliga javob berib muammosiga yechim yani, beradigan odamlar yo'q borham aytayapmizku aksincha ish qilishga harakat qiladi yo'q hozir u qilmaslik kerak ishlarni deydi haligi odam iymon keltirdi vazir olloh unga shifo berdi biz aytdik aslida shifo berishlik uchun iymon shart emas olloh kofirga ham shifo beraveradi kerak bo'lsa qur'on bilan ham buni eng katta dalili haligi imom buxoriyda kelgan qissa sahobalar bir kofir qavm oldidan o'tishganda qavmdan bir borib unday taom so'rashadi mehmon qilinglar bizda hech voqmiz yo'q deb hech qaysi mehmon qilgisi kelmaydi ana shundan keyin haligilarni bir boshlig'ini ilon chaqib oladi kofir qavm bo'ladi ular ilon chaqqandan keyin hamma yoqqa olib chopishgan hech shifo topolmaydi oxiri kelib aytishadiki mana ulardan so'ranglarchi mana mehmon bo'lib kelganlar birortasi bir ruqiyani bilar bir tabibi bordir ichida deganda kelib sahobalarni kattasiga kelishganda sahobalar kattasi aytadiki boshlig'i ha menman mana deydi shifo o'sha o'qib qo'yadigan ruhiya qiladigan menman deydi borib fotihani o'qiydi shifo topadi kofir mana fotihani o'qiydi shifo topadi faqat menga deydi haq berasizlar qo'yiladi oladi hissa ma'ruf muhim bizga bu yerda aslida iymon keltirish shifoga sabab emas aslida kofir ham shifo topaveradi mana kerak bo'lsa qur'on bilan ham kofir ham shifo topaveradi xuddi shuningdek tush tabri uchun aslida iymon keltirish shart emas shuning uchun mana yusuf alayhisalom qissasida qissani oxirida podshoh tush ko'radi kofir bo'ladi yuz foizm tabr qilib beraveradi demak aslida bu shart emas bu tush tabiriga ham yoki mana bu yerda g'ulom qissasida shifo topishlikka ham iymon shart emas lekin g'ulom bu yerda faqat xolos bundan ya'ni demak bu qadariy shart emas shar'iy shart desak to'g'riroq bo'ladi ana shu masalani yechimi qadariy shart emas shifo topishlik uchun iymon lekin shar'an shart qilib olish kerak shart qilib olish kerak degani shariatda shundan foydalanib olish olishlik kerakyani shunday oddiygina mana iymon keltirdi shunday iymon keltirdida iymon keltirdi chunki iymonning haqiqati har bir inson nafsida aslida ko'milib yotgan narsadir deyapti rasululloh salllohu alayhi vasallam shuning uchun odamzotni madanga o'xshatganlar odamlar madandir deganlar ya'ni tabiatda madanlar tilla kumush masalan tilla yetti qavat axlatni tagiga ko'milib yotgan bo'lsa ham tilla u to'g'rimi tilla u baribir har qachon ustidan shu yetti qavat axlatni shundoq qo'parib tashlangiz baribir tillagacha turaveradi bunday mndoq tozalab tashlaysiz baribir tilla u odamlar ham xuddi shunday ba'zi odamlar yetti qavat kufrni tagiga nifoqni tagiga ko'milib ketganga o'xshagani bilan lekin asli tabiat nafs tilla bo'lsa shundoq ustidan ochib tashlangiz shunday iymo keltiradi osongina ba'zila bo'lsa aksi ba'zi odamlar ko'mir uni ustidan yetti qavat tilla qoplab qo'ysangiz ham baribir ko'mir chiqib kelaveradi tagidan qora bo'lib ana yani shu annas maadin deganliklari odamlar bu madn iymon har bir, bir inson nafsida ko'milib yotgan narsa deyapti unga shu da'vat uslubi nohislik qilib turgan bo'ladi ya'ni davat yetmay turgan yoki yetgan bo'lsada uslubi noxis bo'lib yetgan bo'ladi da'vat yetgan bo'ladi lekin noxis uslubda yetgan bo'ladi ollohni lekin shu sunnatlaridanki chiqarib qo'yaveradi da'vatni o'sha to'liq uslubda yetkazadigan odamlarda ham toki alloh taolo oyatda aytgandek xabar beradigan ogohlantiradigan qilib payg'ambarlarni jo'nataveradi odamlarni ollohni oldida hujjati qolmasin hech kimga bahona qolmasin olloh chiqarib beraveradi shuning uchun bugungi kunda aytyapmizu olloh odamzodni saviyasiga qarab da'vatchilarni xilma xilidan chiqarib qo'ygan hech kimga uziq qolmasin toki haligi sizga alla aytadigan da'vatchi yoqadimi alla aytadigan da'vatchi bor son mingta mana chiqarib qo'ygan Allah. olloh taolo o'shandan ham nima bo'lganda ham jahannamiy bo'lib ketmaydigan darajada iymon topsangiz bo'ladi bo'ladi alla aytadigan da'vatchidan ham ho'p sizga haligi qattiqqo'rrog'i kerakmi qattiq qattiqqo'rrog'ini ham chiqarib qo'ygan alla aytadigan yoqmasa mana senga ya'ni xilma xilidan odamlarni nafsi tabiati moyil bo'lganicha olloh chiqarib qo'ygan mana har xil uslubida payg'ambarlar aslida hammasi mana shuni jamlardi endi payg'ambarlarni ummatlari bo'lsa ulamolar merosxo'rlar har bir shaxs unda o'zida hamma hislatni jamlay olmaydi shuning uchun olloh xilma xildan chiqarib qo'yadi gohida kimlargadir ana shu da'vatni uslubi nima yetib yetmay turgan bo'ladi ya'ni noqis bo'lib turgan bo'ladi da'vat yetgan bilan uni uslubi yetmay turgan bo'ladi sahih uslubi bihi duat insan da'vatchilar insonlar bilan qilayotgan muomaladagi sahih uslubi yetmay turgan bo'ladi ana shunda ollohni izi bilan o'sha haqiqat ochiladi ya'ni uni nafsida berkinib yotgan iymon haqiqati demoqchi agar da'vatchini uslubi to'g'ri bo'lsa mana odam vazir g'ulom undan shuni talab qilgan zahoti iymon keltirdi iymoni bu vazirni shunday bo'ldiki bir ajoyib bir misol bo'ldi soddagina iymon keltirib qo'yishlikni bir misoli bo'ldi da'vatga ijobat qilishlikda sahiy da'vatga bu yerda endi undanda bir ajablanarlik misol bor soddagina yana bir iymon misoli bu misol saba malikasi sulaymon alayhissalom bilan bo'lgan qissada iymon keltirganlik u ham ana shu soddagina iymon keltirib qo'ygan an aytdikku shuning uchun ham masalan fath deganda biz doimo haligi og'dor to'ntar to'polon urush janjal bilan bo'ladigan fathlardagina tushunishimiz noto'g'ri to'g'ri iymon yo'li halvo emas og'ziga shimib solib shimib qo'yilladigan qiyinchilik bilan keladi lekin fath aslida kallani ishlatib bunday kallani joyiga qo'yib taassufni yig'ishtirib hamma narsa bunday o'ylab ko'rilganda fath gohida oddiygina kelib qolishi ham mumkin oddiygina o'sha oddiygina kelish albatta lekin sizni boshqa sohadagi qurbonliklaringiz natijasidan bo'ladi sizga mukofot bo'ladi u sovg'a ya'ni surpriz bo'ladi sizga boshqa sohadagi qurbonliklaringiz evaziga siz boshqa sohada kutib o'tirgan bo'lasiz lekin fath sizga boshqa tomondan keladi buning eng katta bir misoli rasululloh sollallohu alayhi vasallam makkada yurgan paytlarida hali u yoqqa borib davat qilganlar hali bozorga borib da'vat qilganlar hammadan quvg'inda toifga borganlar shu toifa ahli yaxshi ekan deb eshitganlarda iymon de. keltirar ekan qayerda toifa ahli battar quvib soldi rsulli bolalarini majnunlarni chiqarib tosh toshbulon qilib haydashgan umidlar <laughs> bilan qanday umidlar <laughs> bilan borgan <laughs> bo'lganlartoifga ular <laughs> iymon keltirar <laughs> ekan yaxshi odamlar ekan degan umid bilan borganlar quvib solib quvg'in qilib umuman makkadan battar qilib rasulullohni haydashdi rasululloh salllohualayhi vassallam kutgan joyidan kutgan natija chiqmadi mana endi zoyi ketadimi mana biz bir tomondan zoyi bo'lsak boshqa tomondan osongina iymon eshigi ochilib keladi madinadan o'z oyog'i bilan sahobalar yurib kelgan rasululloh mana sizga biz bayat beramiz xohlasangiz sizni olib ketamiz biz degan madinadan raslulloh alayhi vasallam bilmaganlar madinaga hijrat qilish kerakligi madinada bir kun sahobalar o'rnashishlik bilmaganlar alayhi vasallam ham uni toifda deb yurgandilar madinadan ochilib ketdi qarang mana toifda deb yuribdilar madinadan ochilib ketyapti iymon yo'li mana shunaqa siz bir tomonda olloh sizni jiddi jahdingizni ko'rsa imkoniyatingiz boricha harakatngiz qilayotganlingizni ko'rsa siz o'ylamagan boshqa tomondan olloh ochib beradi buni olloh kishini bir shaxsiy rizqida agar shuni va'da qilgan bo'lsa a siz endi dinni deb shu narsani qilsangiz olloh ochib bermaydimi shaxsiy rizqingizda olloh shuni va'da qilgan aytdikkukim ollohga taqvosini qilsa olloh muammodan chiqish yo'lini ko'rsatadida o'zi o'ylamagan tomondan rizq beradi qarang shaxsiy bir rizq masalasida bu oddiy o'zizni dunyoyiniz ya'ni o'ylamagan tomoningizdan taqvo qilsangiz rizqni beraman deyapti sizni ishingizdan emas boshqa o'ylamagan tomoningizdan ana bu da'vat sohasida ummatga harakat qilsangiz siz islohga harakat qilsangiz bir tomonga o'zingiz yuraverasiz to'g'ri gohida mana shu yerda bo'ladi deb o'ylaysiz lekin yo'q siz o'ylamagan tomondan olloh boshqa futuhatlarni ochib beradi makka fathi ham xuddi shunday bo'ldi sahobalar hammasi yopishib oldi umra qilamiz yo'q umr qilmasak bo'lmaydi kiramiz yo rasululloh o'ldirsak o'ldiramiz urishsak urushamiz umra qilamiz hamma yopishib oldi umar roziyallohu anhu ham aytgandiz u makkaga kiramiz deb kiramiz deb turib oldi lekin o'ylamagan tomondan olloh fath berdi o'sha hudobiya sulhni olloh fath deb nomladi to'polonsiz fath to'palonsiz fath u fath shunaqa fath bo'ldiki mana rasululloh makaga bordilar davdaba bilan shunday fath bo'lib kirildi ochiq fathni sizga fath qilib berdik dedi shuning uchun ollohni nusrati va fath ikki xil tushunchada bu idaja anasulullohi val fath deganda ollohni nusrati va fath allohni nusrati tushunarli mana shu g'alaba bilan urush bilan to'polon bilan ana shunaqa narsalar bilan bo'ladida fath bo'lsa gohida ana shu odamlar qalbini olloh sizga ochib yuboradi sizni harakatingizni ko'rsa qurbonliklaringizni ko'rsa g'ulom qissasi ham xuddi shunday hech qanday qurolsiz odamlar iymon keltirdi bu yerda urushsiz iymon keltirdi odamlarni qalbini olloh ochib yubordi shunday hammani iymon keltirdi odamlar bu albatta jihod yo'liga teskari emas lekin biz natijani faqat o'shandan kutishimiz to'g'ri bo'lmaydi demoqchiman de ya'ni ibn e aytdilaru madina qurolsiz fath bo'lgan madina da'vat bilan fath bo'lgan uni unutmaslik kerak ho'p ana bu sulaymon alayhissalom qissasi ham shunday bo'ldi demoqchiman qisqasi mana hozir keltiryapti muallif bilqis bilan bo'lgan qissasida Laysa bil kalam allazi bihi al-qadiya. bu bizga ta'kidlab beradiki da'vat asosi faqatgina bu taklif qilinayotgan odamlarga bo'lgan bir kalom bilan bo'lmaydi ekan ya'ni da'vat faqatgina mana shunaqangi haligi leksiya bilan bo'lmaydi demoqchi bir soatlik ma'ruza o'qish yoki chiqibda ta'sirli gapirish da'vat faqat bu bilan bo'lmaydi da'vat uslub bilan bo'ladi demoqchi uslub bilan davat qilishlikni ham o'rganish kerak sulaymon alayhisalom bir qisni qanday davat qilgan mana hozir ko'rsatadi uslub bilan da'vat qilgan

hojat qolmaydi yoki uni to'g'ridan to'g'ri bir da'vat qilishligingizga ham hojat qolmaydi bir kalimalar bilan da'vat qilishligingizga ham bir hojat qolmaydi deyapti hozir bu yerda sulaymon alayhissalom saba malikasi bilan sodir bo'lgan ishining hammasi shunday bo'lganki ikkita tajribaga kirgizgan bu ayolni sulaymon alayhissalom qanday shu ayolni iymon keltirtirgan olda ikki xil yo'l boro sulaymon alayhissalomni qarang birinchi yo'l avval o'zlari shuni aytganlar e yeah, hali sizlar bizga hadya berib aldamoqchimisizlar men sizlarga shunaqangi qo'shin lashkar jo'natamanki toqatlaring yetmaydigan bosh oyog'i ko'rinmaydigan lashkar jo'nataman hozir shunday qilsa bo'lardi sulayman alayhisalom butun insu jin parrandayu darrandani tortib borsada ularni oldiga hammasini qirib yakson qilib tashlab iymon keltirtirsa iymon keltirmagan qirib yuborsa edi birinchi uslub shunday edi shunday qilaman hozir hammangni adabingni beraman dedi sulaymon alayhissalom keyin o'zlari o'zlari aytganki to'xtab boshqa bir uslubni qo'llab ko'ramiz degan to'polonsiz ham bo'lishi mumkin bo'lsa bo'ladi bo'lmasa keyin to'polon qilamiz keyin nima degan kim menga o'sha haligi malikani taxtini ko'tarib kelib beradi degan boshqacha uslubda mana fikriy uslubda da'vat qilishlikni istagan fath qilishlikni istagan to'polonsiz kim menga malikani taxtini olib kelib beradi degan a bittasi aytganki hozir men olib kelib beraman birpasda majlisdan turib ketginizcha oldingizda hozir bo'ladi degan yana kim degan aytganki bir keyin ifrit haligi ifrit birinchisini aytgan keyinisi hligi kitobda ilmi bo'lgani aytganki men sizga hozir shu ko'zngizni yumib ochinizchi oldingiza li klib beraman taxtini degan olib kel degan shundoq ko'zini ochib yumgan qarasa oldida turibdi taxt taxtni olib kelgandan keyin u uyoq bu yog'ini degan qani taxtini bunday o'zgartirib qo'yinglarchi u yoq bu yog'ini u misli ko'rilmagan katta taxt bo'lganda u yoq bu yog'ini bunday o'zgartirib qo'yishgan qani taniydimi yo'qmi degan birinchi uslub mana shunaqa bo'lgan hozir mana shuni aytyapti ikkita tajribaga kirgizdi birinchisi isbati quvvatil aqli aql quvvatini isbotlamoqchi bo'ldi sulaymon alayhissalom ya'ni qay darajada aqli bor va al arshi tankirihi bu shunday bo'ldiki uning taxtini olib kelib uni o'zgartirib qo'yish bilan so'ngra u xotinni o'ziga ko'rsatish bilan va so'rash bilan ahakaza ashuk seni taxting shunaqamidi deb undan so'radilar nima ma'no bor edi bu savolni tagida qarang sulaymon alayhissalom shunaqami seni ham taxting deb xotindan so'rashliklarida ya'ni uni tagida shunday ma'no yotgandiki bitta senda bormi shunaqa taxt shunaqangi taxti ravoning borligiga endi g'ururlanasanmi shunga o'xshagan taxt mana bor ekanmi nd uni o'zini olib kelib qo'ysa bo'lmasmidi uni o'zini olib kelib qo'ysa endi uni aqlini sinashni istadida sulaymon alayhisalom qani qay darajada aqli bor o'zini taxtini taniydi yoki bunga o'xshagan taxt deydimi ana shu sinashni istadi sulaymon alayhissalom u hu, ayol ham aqlli ayol edida juda to'g'ri javob berrdi kaannahuhu degan xuddi o'shanga o'xshaydiya degan taxt haligi demak hozir bu yerda taxt kelib o'tiribdi endi oradan qancha vaqt o'tgandan keyin u ayol yetib kelgan bu yerda lashari bilan sulaymon alayhissalomni oldiga sulaymon alahissalom taxtini ko'rsatgan seni taxting ham shunaqamii degan qarab turib yo'q dey desa xuddi o'shanga o'xshagan taxt o'shaku desa sal boshqacharoq qanday paydo bo'lib qolgan bu yerda aqlini lol qoldirganda haligi xotinni sulaymon alayhissalom hu deyapti shuning uchun ham qaran xuddi o'shaya degan xuddi o'sha deyolmayapti ya'ni qanday u bo'ladi chunki u qayerda bu qayerda u archini xuddi shu arsh deyolmadi chunki u o'zgartirib qo'yilgandi umas ham deyolmadi chunki o'sha edi deyapti sal yo'q yoq boshqacha qilib qo'yingan bu birinchi tajriba bo'ldimi o'sha yerda o'zi ayolni duhini sindirdida bu ya'ni sulaymon alayhissalom ikkinchi tajribani qarang ikkinchi tajribaga kirgizdi sulaymon alayhissalom u xotinni u ayolni nafsidan g'ururni soqit qilish uchun edi bu ya'ni haligi o'zicha davlati bilan kibri manmanligini bosib qo'yish uchun edida bu davlat bilan manmansilamasliki uchun xotinga aytilgan kir <laughs> qal'aga sarh ya'ni katta bir qal'a qasr u qasr endi haligi jinlar tomonidan qurilgan qasr bo'lgan oddiy mana odamlar qurgan qasr emas shishadan yasalgan xrustal qasr u bugungi sivilizatsiya ham unga yetib bormagan hech ya'ni temirdan yasayapti boshqadan yashayapti shishadan yasalgan qasr ya'ni haligi qal'aga kirgandan <tuhun> keyin xotin uni bir suv deb o'ylab sekin oyog'ini boldirini shimargan ko'targan ya'ni bunday qasrni oldida xuddiki haligi mahalga qarasangiz bunday suv bilan boriladiyu darvozasiga qadar qasrga bunday suv suv bilan boriladi haligi suv kechib kichib ekan deb o'ylaganda u xotin eshikkacha suv kichib borilarekan shekilli deb o'ylaganda sekin etagini lekin boldirini shimarib etagini ko'targan haligi qasrga kirishda oyog'im endi etagim suv bo'lmasin deb ya'ni u ustiga haligi shishadan qurilganligini bilmagan tasavvur qilyapsizmi suvni ustida qasr shishadan ko'rsangiz suv deb o'ylaysiz suv emas u shisha u ichida suv oqyapti uni tagida xuddiki bir jannatdek qilib tashlashganda ya'ni uni tagidan anhorlar oqaydigan jannat deb keladiku qur'onda mana ana shunaqangi qilib qasr qurib tashlagan sulaymon alayhisalom endi shu yerda bir nuqtaga qarang ho'p sulaymon alayhissalomning mo'jizasi nima edi sulaymon alayhissalomni mo'jizasi mana shunaqa ishlar edi jinlar insonlar u kishiga bo'ysungan hamma jamodot hayvonlar u kishi shuning uchun mana dengizlardan tilla kumushlarni olib chiqadi kerak bo'lsa katta katta qozonlar haykallar yasaydi qasrlar yasaydi u kishi o'zining mo'jizasi bilan mana shu yerda mana da'vat qilyapti yuqorida aytganimizdek hamma payg'ambar o'zini mo'jizasini da'vat yo'liga ishlatgan yusuf alayhissalomni mo'jizasi tushish tabr qilish bo'lsa tushlari bilan davat qildi sulaymon alayhissalomni mo'jizasi qasr yasash bo'lsa qasr bilan davat qildi a bugungi kunda ham kelib payg'ambarlardan bovachchalari ham bo'lgan degan odam sulaymon alayhissalom o'ziga namuna qilgan odamda sen o'sha boyliging bilan islomga xizmat qilyapsanmi yo'qmi shuni javob ber sulaymon alayhissalomni saltanati bo'lgan degan odam sen shu xizmat qilyapsanmi yo'qmi shu joyi ana shu hal qiladi seni boyliging foydanggami ziyoninggami islomda hech qaysi ma'lumot qilinmaydi boy bo'lsang boy bo'l faqir bo'lsang faqir bo'l shoir <laughs> bo'lsang shoir <laughs> bo'l mana din yo'lida tabirchi bo'lsang tabir bo'l tabib bo'lsang tabib bo'l lekin hamma narsang din yo'liga <laughs> ishlasin sulaymim alayhissalom mana shunday qilib bergan mana qachonki zarracha miqdorda agar <laughs> shu boyliklar u kishini olloh yo'lidan chalg'itsa shu zahoti kechgan u boylikdan an otlar qissasidegdek u qaytar otlarni tez olib kelib bu yoqqa degan hammasini olib kelib so'yib so'yib yuborgan ozgina agar shu yo'ldan chalg'itib qo'ysa yusuf alayhissalomda ham xuddi shunday misrni vazirligiga podshohligiga o'tirdi xo'p nimani yo'liga ishlatdi shu yo'lni boshidan oxirigacha faqat olloh yo'liga ishlatdi ya'ni demak ana xotinni ikki xil tajribaga kirgizdi sulaymon alayhissalom qola sulaymon alayhissalom haligi xotinga aytdiki u oyog'ini shimargandan keyin bu shishadan tiklangan qasr dedi qolat haligi ayol shunda tan bergan ya'ni robbi inni va aslamtu yani. aslam lillahi robbil alamin ey robbim men o'zimga zulm qilibman men dedi va sulaymon bilan birga robbil alaminga men islom keltirdim ya'ni taslim bo'ldim dedi qarang sulaymon bilan birga demak robbil alaminga taslim bo'lish aslid sulaymon bilan birgami boshqa bilan birgami farqi yo'q lekin bu ayolda hali ham kirish bosqichidada bu baribir sulaymon bilan birga aslida nima farqi bor sulaymon bilan birga bo'ladimi sulaymonni jini bilan birga bo'ladimi yo'q hali ham yani, borda ozgina bunda baribir u inobatga olinadi avvaldagi mana shunaqangi dabdabada haligi aytdikku abu sufyon rasululloh alayhi vasallam makkaga fathda kirayotganliklarida abbosga aytganlar abu sufyonni vodiy toraygan joyda ushlab o'tir deganlar ko'rsin musulmonlar dabdabasini musulmonlar to'p to'ppo'l vodiy to'ragan joyda haligi bitta odam y yuztaga aylanib o'tadida tiqinishda ya'ni izdihomda har qachon bir to'p odam kelsa abu sufyon abbosni ushlab olib kim bu so'ravergan paloncha seha men nima qilaman palonchani oxiri rasululloh sahobalar bilan temirda hamma sovutda boshidan oyog'igacha qurollanib hech qaysisini ko'zidan boshqa hech qayerga ko'rinmasdi degan t halgi ritserlardek qurshalib kirishganda kim bu deganda ana shu muhammad alayhissalom va ashoblari degan abbos shunda abu sufyon aytganki h jiyaning juda kuchayib ketibdiku degan jiyaningni mulki juda kuchayib ketibdiku degan abbos qarab turib ey payg'ambar degan ha o'shada deydi qarang ham bor iymon keltirdi hali ham bor va bu yerda ham hozir bil qissasi ham shunaqa bo'lyapti sulaymon bilan birga men iymon keltirdim endi podshoh bilan birga iymon keltirish boshqachada baribir podshoh xotinga u inobatga olinadi islomga avvalda kirishlikda ya'ni kechiriladi unaqa narsalar ya'ni mana bu yerda sulaymon alayhissalom xotinni da'vat qilmadi qarang mana lashkar to'dalab ham bormadi aytgandek birinchi shunday qilmoqchi bo'ldi qurtqumusqa bilan qo'shib lashkar to'dalab boraman hozir hammani pachani chiqaraman dedi keyin to'xta dedi mana shunaqa usubdi qo'llab ko'raylik foyda berdi haqiqatdan ham aqli bor edi ayolni birinchisi taxtini ko'rib tan berdi paydo bo'lib qolganligini ikkinchisi an qasrni shishadan yasalgan qasrni ko'rib tan berdi tamom hech qanday islomga kir demasdan musulmon bo'ldi u ortidan qavmi musulmon bo'ldi ana shu fath degani fathul qulub qalblar fath bo'lishligi biz mana shuni hozir eplolmayapmiz ya'ni imkoniyatlar bor qo'lda harakat qilish kerak shunga aksincha kerak bo'lsa gohida masalan o'sha to'polon bilan qalblarni qulflab qo'yyapmiz ya'ni bu narsa kofirga ayniqsa foyda beradi kofirga ya'ni agar sizda ko'rib qolsa shunaqangi bir ikkita xatoliklar boshqalarni xalqni sizga nisbatan qalbini qulflashga foyda beradi yani yoki malika ekan mana shu zakovatni isbot qilish bilan وأيولديك غرور ساقت قريش بلان جا دعوت تمام بولد منان. منش أسلمت مع سليمان لله رب العالمين. وبمثال دعوة الغلام ودعوة الرسول محمد صلى الله عليه وسلم ودعوة يوسف لصاحبيه في السجن ودعوة سليمان لملكة سبأ نريد أن أن يعلم الدعاة أن التعامل مع الإنسان بصورة صحيحة هو الذي سيعطي لل kalimati na g'ulom da'vatini misolida ko'rdik va rasululloh salllohu alayhi vasalamni haligi tuyalarni berib yuborib davat qilganliklari misolida ko'rdik yusuf alayhissalom qamoqdagi oshnalarini da'vat qilganlik misolida sulaymon alayhissalom malikani da'vat qilganlik misolida ko'rdik mana shunda biz da'vatchilarga bir narsani bildirishni istaymizki inson bilan muomala qilish ya'ni da'vat qilinayotgan shaxs bilan muomala qilish sahih suratda bo'lishligi ana shu da'vat kalimasini qiymatini beradi deyapti da'vatni o'zigina emas da'vat qilinayotgan shaxs bilan sizni qilayotgan muomalangiz da'vatdagi sahih qiymatni keltirib chiqaradi va da'vatni ta'sirini ana shu ro'yobga chiqaradi deyapti hop endi bu yerda yana bir ajib e, narsa bor hozir qarasak g'ulom <gularan> o'sha yuqoridagi vazirga ko'zini shifo topishligiga sabab bo'ldi ko'zi shifo topdi vazirni oxir oqibatda esa vazir borib podshohni oldida iymon keltirganligini bildirgandan keyin podshoh ushlab uni o'zini qiynab qiynab o'ldiradi yani. foyda zararni qarang mana shunda bugungi kundagi hamma muammolarni yechimi mana shunda foyda zarar degan narsada hozir nima foyda bo'ldiyu nima zarar bo'ldi shu vazirga ko'zini ochgani foydaga o'xshab ko'rindi to'g'rimi shu g'ulomga iymon keltirib ko'zini ochganligi foydaga o'xshab ko'rindi lekin uni ortidan endi bu odamni hozir mutlaqo o'zi hayoti qurbon bo'ldiyu butun mansabi hayoti tamomiy ketdiku bitta ko'zini ko'rganligi a foyda zarar degan qoidani shu yerda ishlatsangiz dunyoviy miqyosdagina ishlatsangiz oxirat foydasini inobatga olmasdan nima foyda nima zarar bo'lyapti hozir shu yerda aniqki hozir mana vazir zarar qilyapti o'zini joniga zarar qildi ko'zi ko'rdi iymon keltirib lekin oqibatda jasadini yo'qotdi bu demak mana bu bildiradiki foyda zarar degan tushuncha bizda iymon bilan o'lchanishligi kerak agar iymon bizda turgan bo'lsa ana uni ortidan kelayotgan hamma zarar u yutilinadi uni ortidan ketayotgan foydalar yo'qolsa hammasiga chidalinadi sabr qilinadi muammo iymon evaziga bo'lyaptimi foyda zarar iymonsiz bo'lyaptimi shuni aniqlab olishlikda bizda hozirgi kunda masalan chiqib aytayotganlar hozir xalqqa zarar bo'ladi bunaqangi narsalarni da gapirsa da'vatlarni qilsa deganda ular mana shu iymonni inobatga olmasdan gapirilayotgan zararlar bo'ladi inobatga olinmaydi shariatda unaqa zarar imtihon bo'ladi unaqa zarar agar o'shanaqangi o'lchov ulço bilan o'lchasak hozir bu yerda ham g'ulom ham xato qilgan bo'lishi kerak zulm qilgan bo'lishi kerak mana vazirga nega ko'zini qaytarib berdida jazadini qurbon qildi zulm <muzunum> qildi unga yo'q aslida bu ko'zini ochish bilan birga qalbini ham ochgan ekan demak shu vazirni holatiga ham qarangki boshida ana shu ko'zim uchun deb iymon keltirgan vazir oxir oqibat shu darajada sobit iymonga kirib ketganki diningdan qayt desa qaytmagan diningdan qayt desa qaytmagan o'lgan o'sha dinida de. demak iymon haqiqiy iymon bo'lib kirgan bo'lgan ni qalbiga mana asli ko'zi uchun iymon keltirgan bo'lsa ham فأمن الجليس فشفاه الله أنا شو يرد إن المؤلف يعني بمسألة الشركين انتقال الدعوة من السرية إلى العلنية يدعونا إلى المقارنة بين المرحلتين بموضوع على هذا درس بولاد إن شاء الله شو تختمز والله أعلم